Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultayı to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 9-oyning 15-kuni chorshanba. Hammanglarning shu vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər bugungi xabarlar programmasining tafsilotida bo'lsin. Uyghur sud kollegiyasining 2-qitimliq sotini muvaffaqiyatli oxirlashtirib 14-sentabr kuni Londondan Janvaga yetib kelgan Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa boshchiligidagi bir qism qurultay rahbarlari shu kuni kechda Amerikaning Janvadagi bosh elchixonasida Uyg'urlarning ovozi nomli rasm ko'rgazmasi o'tkazdi. Amerikaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Janvada turishliq bosh elchisi Benjamin Apandining riyosatchiligida o'tkazilgan rasm ko'rgazmasiga bir qism g'arb ellarining Birlashgan Davlatlar Tashkilotida turishliq bosh elchilari va mas'ul xodimlari taklif bilan qatnashdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining iqtisodiy yordami va Dunyo Uyg'ur qurultayining o'rinlashtirishi bilan o'tkazilgan mazkur rasm ko'rgazmasi irqiy qirg'inchilik, jazo lagerlari, majburiy emgak, Uyg'ur o'smirlarining ota-ona va oilalaridan majburiy ayirib etilishi qatorliq 4 bo'limga bo'lingan bo'lib, mustabid Xitoy hokimiyatining Sharqi Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerli xalqlarga qarata rahimsizlik yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va boshqa jinoiy qilmishlari nihoyat ro'shan holda yoritib berilgan. Amerikaning Janvadagi bosh elchixonasida shu joy vaqti kech soat 18 da boshlangan va 2 soat davom qilgan ko'rgazmaga Dunyo Uyg'ur qurultayi tarafidan Dolqun Aysa Apandimdan boshqa yana qurultayning muavin raisi Farod Yo'ronqash, qurultayning Amerikadagi oliy maslahatchisi doktor Rishad Abbas, qurultayning rais vakili Turg'unjon Alovuddin, qurultayning programma yetakchilaridan Zumratay Erkin, Jana, qurultay vakili Ilyar Sidiq qatorliqlarni alayda taklif bilan qatnashdi. Amerika elchixonasi ichida rasm va film tortish tamoman cheklangani uchun bu vaqtdagi ko'rinishlarni ekran oldidagi ko'rilmalarimiz bilan o'rtoqlashish imkoniyati bo'lmadi. Rasm ko'rgazmasi Dolqun Aysa Apandimning ichilish nutqi bilan boshlandi. Dolqun Aysa Apandi qilgan so'zida xalqaro jamoatchilikning shuncha qattiq besimi va embargolarga qaramasdan mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni asos qilgan yerli xalqlarga qaratayotgan turli jinoiy qilmishlarini izchil davomlashtirib kelganligini, shundaqla o'zining Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini yushirish uchun Sharq Turkistondagi reallikni burmalash, shundaqla vatan ichidagi xalqimizni go'raga ilib olib, ularni majburiy Xitoy kompartiyasiga madhiya o'qishga selish qatorliq vositalarni yurgizib kelayotganligini, shunga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun xalqaro jamoatchilikning Xitoyga qaratgan besimini yanada oshirishi va Xitoyga qarata yanada qattiq jazo va embargo tadbirlarini yo'lga qo'yishi lozimligini ta'kidlab o'tdi. Ko'rgazmaga Angliya, Germaniya, Koreya, Meksika qatorliq davlatlarning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi bosh elchilari, yana bir qism davlatlarning Janvadagi yuqori darajali diplomatlari, xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining asosliq mas'ullari va Dalay Lamaning Yevropadagi alohida vakili qatorliqlardan bo'lib 30 dan ortiq yuqori darajali arbob qatnashdi. Ko'rgazma jarayonida bu arboblarga Amerikaning Janvadagi bosh elchixonasi tomonidan ziyofat o'rinlashtirildi. Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik jinoiy qilmishlari yoritib berilgan Uyg'urlarning ovozi nomli mazkur ko'rgazma atdi. Ya'ni 16-sentabr atiganda Janvadagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti binosi oldidagi maydonda davom qiladi va 3 kun o'tkaziladi. Maydonga Dunyo Uyg'ur qurultayi tomonidan maxsus ko'rgazma chidiri qurib chiqiladi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining iqtisodiy yordami va Dunyo Uyg'ur qurultayining o'rinlashtirishi bilan boshlangan mazkur ko'rgazma Janvadan boshqa yana Germaniyaning Berlin, Belgiyaning Bruksel, Brugis qatorliq shaharlarida o'tkaziladi. Shu davlatlardagi Amerika elchixonalari ko'rgazma jarayonida Dunyo Uyg'ur qurultayiga moslashib beradi. Ko'rgazmalarning butun chiqimini Amerika Tashqi ishlar ministrligi butunlay o'z ustiga oladi. Stansimizning atki xabarlar programmasi Janvadagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti binosi oldidagi maydonda boshlanadigan ko'rgazma faoliyatiga beg'ishlanadi. Uyghur sud kollegiyasining 10-sentabrdan 13-sentabrgacha o'tkazilgan 2-qitimliq isbot anglash yig'ini jarayonida mustabid Xitoy hokimiyati xuddi tunji qitimliq isbot anglash yig'ini mazgilidagiga o'xshashli Uyghur sud kollegiyasiga, uning tashabbuschisi va bosh arzdori Dunyo Uyg'ur qurultayiga, shundaqla sudda guvohlik bergan chet ellik va Sharq Turkistonlik shohidlarga qarata butun ichki tashqi tashviqot vositalarini ishga solib qattiq hujum boshlagan. Hatto Xitoy bexatarlik organlari Qozog'istondan guvohlik berish uchun Londonga yetib kelgan 3 nafar qozoq lager shohidimizga vatandagi, hatto Qozog'istondagi urug' tuqqanlarga bevosita tahdid silib, bularni sudda guvohlik bermaslik haqida ogohlantirgan edi. Garchi Xitoy hukumatı eg'izida bu sudni e'tiborga olmaydiganligini bildirgan bo'lsa-mu, uningga bo'lgan noroziligi va ayblashlarini to'xtatmay davomlashtirib kelmoqda. Uyghur sud kollegiyasining 2-qitimliq isbot anglash yig'ini boshlangan kuni Xitoyning Angliyada turishliq elchixonasi maxsus Uyghur sudi to'g'riliq axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazgan bo'lib, Xitoy bu yig'in
yig'inga o'zining muxbirlaridan boshqa yana BBC, Reuters agentligi qatorliq ko'plagan chet el taratqularning muxbirlarini taklif qilgan edi. Yig'inda atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik hukumat bayonotchisi Shu Guishang Angliyada ichilgan Uyg'ur sotini ayblagan. Xitoyning Angliyada turishliq elchisi Jing Zhugang buni texmo qo'llab, Shu Guishang atalmış Uyg'ur sotining mohiyatini pokit va qonun jihatdan oshkorlab berdi. U faqat Xitoyga qarshi kuchlar o'ynab chiqqan bir maydon o'yin degan edi. Shu kuni yana Xitoyning Angliyada turishliq elchixonasi tor betida Xitoyning Angliyada turishliq bosh elchisi Jing Zhugangning Uyg'ur sotini ayblab bergan bayonlari va muxbirlarning savollariga bergan javoblari e'lon qilingan. Xitoyning Angliya elchixonasining tor betida e'lon qilingan bayonotda Jing Zhugang Uyg'urlarning Junxo millatlari oilasining bir a'zosi ekanligini, atalmış Xinjiangning taraqqiyoti va xalqning baxtiga hech kimning Xitoy hukumatida ko'ngil bilanmaydiganligini, Xinjiang masalasining kishilik huquq, millat va din masalasi emas, balki terrorlikqa, bölgünçülükке, asabiylikka zarba berish masalasi ekanligini ta'kidlagan hamda kasbiy tarbiyalash markazini asabiylikni tugutish va uning oldini olish o'rni deb aqlagan. U yana Uyg'urlarning 40 yildan buyon nopus ko'payishini misol keltirib, Xitoy hukumatining irqiy qirg'inchilik jinoyatini inkor qilgan. U Angliyada ichilgan 2 qitimliq Uyg'ur sotini ayblab, atalmış Uyg'ur soti mohiyatda Xitoyni qoralashni maqsad qilgan siyosiy o'yin. Bu sot Xitoyga qarshi kuchlar yordam qilgan hukumatsiz organ. O yolg'on, uning hech qanday qonuniy asosi yoki ta'sir kuchi yo'q. Sotda ko'rsatilgan atalmış isbotlarning hammasi yolg'on va saxta uchurlar. Atalmış mutaxassislar bo'lsa uzun yil Xitoyga tuhmat qilish va yolg'on uchur tarqatish bilan shug'ullanib kelganlar. Bu sotni tashkillovchilar atalmış guvohchilarni yolg'ondan ziyonkashlikka uchirg'uvchi bo'lib olgan artistlarni bir yerga akilib o'yin qo'ydi. Bu tashkilotning maqsadi Xitoyni qoralash, ommani qaymoqtirish, Xitoy bilan Angliya o'rtasidagi do'stlikqa va bu ikki davlat o'rtasidagi taraqqiyotga buzg'unchilik qilish. Biz bu yomon g'arazli qilmishga qat'iy qarshi turamiz va uni ayblaymiz. Jin Zhugang yana Sumruq televiziyasi muxbirining Angliya hukumati Uyg'ur sotini qo'llamdi. Agar qo'llab qolsa bu sotdan keyin Xitoyga texmo og'ir jazo yurgizamdi degan savoliga javob berib, bu sot yolg'on sot. Xitoyga qarshi kuchlar o'yin o'ynayotdi. Bu sotning hech qanday taraqqiyoti bo'lmaydi, cho'qim mag'lub bo'ladi. Xitoyning Xinjiang siyosatini o'zgartirmaydi. Angliya hukumati bizga bu sotning ishiga aralashmaydiganligini aytdi. Bu sot bir hukumatsiz organ. Uning hech qanday qonuniy nufuzi yo'q. Lekin masala shuki, siz bu odamlarning Xitoy to'g'riliq pitni ig'vo tarqatishga yo'l qo'ymasligingiz kerak. Chunki ular mushunda qilish orqali Xitoy Angliya xalqi orasidagi ishish va do'stlikni buzadi. Agar Angliya bu ish sababidan Xitoyga jazo yurgizsa xatolashadi. Ular Xitoyga qarshi kuchlarning eziq turishiga aldanmasligi kerak degan. Analizchilarning qarashicha Uyg'ur sud kollegiyasining 2 qitimliq isbot anglash yig'ini Xitoyning Uyg'urlarga ilib berayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini adil sud maydonida fosh qilish bilan birga xalqaro jamoatning buningga bo'lgan diqqatini har doim jonliq tutib turadigan muhim faoliyat bo'lib, Xitoy Kompartiyasining razil mohiyati va xatarini dunyoga tonutishda belgilik rol o'ynaydi ekan. Xitoy bu Uyg'ur sotini qancha ayblagancha, haqiqatni ko'rib yetgan dunyo jamoatchiligi oldida texmo rasvolashidi ekan. Uyg'ur sud kollegiyasining advokatlaridan biri bo'lgan xalqaro kishilik huquq advokati Hamid Sabiy 12-sentabr Xitoy bosh elchisiga ochiq xat yozgan. U xatida Uyg'ur sud kollegiyasining maqsadi Xitoyga qarshi turish emas, balki haqiqatni o'tirg'a chiqarish ekanligi. Xitoy tarafining 13-sentabrgacha ichiladigan mazkur sudga qatnashib, o'zining fikrini va isbotlarini o'tirg'a qo'ysa bo'ladiganligini aytgan. Lekin Xitoy elchixonasi tarafdan hech kim sud kollegiyasining yig'iniga qatnashmagan. Fransiyaning mashhur gazetlaridan biri bo'lgan Ozodlik gazeti Uyg'ur sud kollegiyasining 2-qitimliq guvohlik anglash yig'ini boshlangan 10-sentabr kuni Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa apandining tarjimaholini asosi mazmun qilgan Dolqun Tamning yana bir tarafida nomli uzun bir maqola e'lon qildi. Maqola tuvandagidek jumlalar bilan boshlangan. Londonda Uyg'urlarning adliya sxemasi sizilmoqda. Uyg'ur sud kollegiyasi juma kuni 2-qitimliq isbot anglash yig'inini boshladi. Maqsad davom qilayotgan zo'ravonlik va irqiy qirg'inchilikning dalillarini ko'zdan kechirish edi. Xalqning sadosi haqiqiy ayblashning boshlanish nuqtasi bo'la oladi. O'quvchilar harakatining bu sobiq rahbari 1985-yildan e'tiboran atalmış Xinjiangdagi xalqlarning haq huquqi uchun kurashlarini boshlagan edi. Xitoy tarafidan terroristlik tamg'isi besilgan bu kishi Myunxenda surgunda yashayotgan mazgillarda tuqqanlarning tutqun qilinganlik va qazo qilganlik xabarini anglagan. Maqolada Xitoy hokimiyatining Dolqun Aysa ustidan xalqaro soqchi tashkiloti Interpolda tutish buyrug'i chiqarib, barliq davlatlarning qonun ijro qilish organlariga yo'llaganligi. Bu buyruqning Dolqun Aysani ko'plagan avorchiliklarga giribtor qilganligi. Garchi 2018-yili Interpol bu buyruqni amaldan qoldirgan bo'lsa-mu, ammo Dolqun Aysaning hali ham Xitoyning ko'ziga qadalgan Makka aylanganligi tilga ilingan. Maqolada Dolqun Aysaning tug'ilgan va o'sib cho'ng bo'lgan mazgillardan tortib toki 1984-yili oliy maktabga o'qishga kirganligi. 1985-yildagi Urumchida yuz bergan oliy maktab o'quvchilarining tunji namoyishga qatnashganligi. 1988-yili namoyish uyushtirib so'roqqa tortilganligi ham maktabdan quvlanganligi.
1994 yılı vatanni tark etib Turkiyaga hijrat qilganligi, 1996 yılı Germaniyaga kelib siyosiy panohlik tilaganligi. Bu jarayonda yuz bergan voqealar hamda To'lqin Aysoning xalqarалық mashhur sotchilarni Uyg'ur sud kollegiyasini qurishga qoyil qilganligi qatorliqlar tafsiliy bayon qilingan edi. 2001 yılı 9. ayının 11. günü Amerikada yüz bergan 11 sentabr terrorlik vaqasidan keyin Xitoy doiralari noyati ustuliq bilan o'ttirg'a chiqib, Amerika boshlagan dunyoviy xarakterlik terrorizmga zarba berish harakatiga qo'shiladiganligini va Xitoyning bu terrorizmning qurboni ekanligini jakarlash bilan birga, chet ellarda Xitoyga qarshi faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarini atalmish terrorizm bilan bog'lashga uringan. Xitoy yana Afg'oniston, Pokiston qatorliq davlatlarda atalmish Sharq Turkiston Islom harakati nomidagi terrorlik tashkilotini o'ydirib chiqarib, Amerikaning bu tashkilotni terrorlik tashkilotlar tizimligiga kirgizishini talab qildi. Davlat ichida bo'lsa Uyg'urlarni turli nomlardagi terrorlik voqealariga bog'lab bostirishni kuchaytgan edi. 20 yil ilgari boshlangan terrorizmga zarba berish ko'rishida o'zining Amerika bilan bir sapda ekanligini jakarlagan hamda Talibanlarni terrorlik tashkiloti deb qaragan Xitoy bu yil avgustda Amerikaning Afg'onistondan askar chekindirishi, Talibanlarning hokimiyat beshiga kelishi bilan bir dumlabli Talibanlarni qo'llaydiganligini bildirdi. Xabarlardan ma'lum bo'lishicha, Xitoy hukumati dastlabki planida Talibanlarning Afg'onistonni qayta qurishiga 200 million Xitoy xalq puli qimmatidagi oshliq va tibbiy buyumlarni yordam qiladiganligini jakarlagan. Vaziyat analizchilarining bildirishicha, 11 sentabr voqeasi va uningdan keyin boshlangan xalqaro terrorizmga qarshi kurash to'lqinida Amerika eng chong badal to'lagan davlat ekan. Halbuki Xitoy o'zining saxta terrorizmga qarshi shuorini bozorga silib, siyosiy va iqtisodiy jihatda eng ko'p fursatlarga va manfaatlarga erishgan ekan. Bu jarayonda Uyg'urlar 11 sentabr voqeasidan keyingi xalqaro terrorizmga qarshi harakatning eng chong qurboniga aylangan. 20 yildan keyingi bugungi kunga kelganda Uyg'urlarning butun millat gavdasi bo'yicha irqiy qirg'inchilikka uchirganligi Amerika boshchiligidagi g'arb demokratik davlatlarda e'tirof qilinib, Xitoy hukumatining Uyg'urlarga yurgizgan insoniyatga qarshi jinoyatlari dunyoga oshkorlanishga boshlagan. Analizchilarning qarashicha 11 sentabr voqeasi Xitoyga ikki jihatda fursat yaratgan. Buning biri Xitoyning xalqarada iqtisodiy jihatda taraqqiyot fursatiga erishib, borgancha kuchayib berishi. Yana biri o'zining Uyg'urlarga qaratgan irqiy qirg'inchiligini xalqaroga haqqoniy qilib ko'rsatish fursatiga erishishi ekan. Yana bir jihatdan terrorizmga qarshi kurash Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan bostirish siyosatini qaytadan bekitishiga fursat yaratgan. 11 sentabr voqeasidan keyin Xitoy tezlikda Sharq Turkistonda ilib berayotgan bostirishini terrorlikqa zarba berish harakati deb jakarlagan. Buning bilan xalqaro jamiyat Xitoyning bostirish harakatlariga qulaylik fursatlarni yaratgan. Xitoy o'zining Uyg'urlarga qaratgan bostirishini haqli qilib ko'rsatishga uringan va bu xil bostirish vaziyati toki bugunga qadar izchil davomlashgan. Analizchilarning qarashicha 20 yilga so'zilgan terrorizmga zarba berish ko'rishining natijasi Xitoyni eng manfaatdor davlatga, Amerikani eng ko'p badal to'lagan davlatga, Uyg'urlarni bo'lsa xalqaro terrorizmga qarshi kurashning qurboniga aylantirgan. Analizchilar Baydenning Xitoy Amerikaga nisbatan bir tahdid degan so'zini naql keltirib, Amerikaning bundan keyin Xitoyni o'zining strategiyalik dushmani deb qaraydiganligini ilgari surmoqda. Xitoy haqidagi xalqaro parlamentlar birlashmasi 14 sentabr kuni chaqiriq e'lon qilib, dunyo jamoatini Litva va Tayvanni qo'llashga da'vat qildi. Xabarda aytilishicha, Litva hukumatı Uyg'ur qirg'inchiligi haqidagi qarorni olgan ham Tayvanning Litvada bosh vakolatxona ichishiga ruxsat qilgandan keyin Xitoy hukumatı Litva va Tayvanga og'ir besim ishlatmoqda ekan. Osiyo xalqaro xabarlari to'g'rining bu vaqtdagi xabarda aytilishicha, mazkur xalqaro parlamentlar birlashmasiga 100 dan ortiq parlament a'zo bo'lib, yillardan buyon demokratiya, kishilik huquq va savdo masalalarida haqqoniyatni yoqlab kelayotgan ekan. Ularning bayonotida Xitoy hukumatining zo'ravonlikqa ayblangan hamda har qaysi parlamentlarni haq va adolatning tarafdori bo'lishi uchun Litva bilan Tayvanni qo'llashga chaqirgan. Litva tashqi ishlar ministri Gabrielius Landsbergis bu vaqtda so'z qilib, "Men Yevropa ittifoqidagi boshqa a'zo davlatlarni Xitoyni cheklash sepiga qo'shilishga chaqiraman" degan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultayi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyin qaytimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.